Kech paytda. Bo'lyaptimi? Bismillah. Charchamasdan. Yaxshi keldingizmi, charchamayapsizmi aka? Polvon kim ekan u? Qishloqdan akamiz kelibdi, yurak O'gilar, ichkariga olib kelsinlar, bo'lmasa. Ha, kelsin, kelsin, olib kirlar. Dada, jiyan kelibdi. Kiring, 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 kiring. Assalomu alaykum, tog'ajon, bormilar? Ye, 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 borlar-da, borlar. Alambek, qoshlari qalambe kelsinlarchi jiyanim, mana joningizga shukur. Ye, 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 Alambek, Alambek. Assalomu alaykum, Hoji tog'a. Qalaylar? Bo'lyaptimi? Yaxshimi? Ko'ngillar, Charchamay kelyaptilar. Aynan tog'a. Ha, ha. O'zimmi tog'a? Man tog'a. Ko'z tegmasin. Ukaxon, o'tiringchi. Qani pishib olib. Bir piyola choy. Tog'ajon, cho'ntagingni pulga to'ldiradigan duodan bitta qilsin, bo'lmasa. Ilohi omin. Tinchlik xotirjam bo'lsin. Alloh. Alloh akbar. Nima gap, ukaxon? Rahmat, Xudoga shukur tog'ajon, jiyanlarim do'konga chiqaring, bir ovqat tashlab, bamurja gaplashib o'tiraylik. Bo'ldi. Qodirxon, qarab oling. Bilan tog'ang kelaversa qildi. Ha, uydan qolgan chiya bo'ri yana kelibdi-da, nonini oqtarib bir boplaymizmi aka? Давай hozir gazini bir beraylik. Oo, yomonidanmi toshlar, ha? Akam jonim, O. mana buni bossangiz, ular yonadi aka. Qishloqda bormi shular? Yo, bunaqa texnikada yo'q. Aka, bosib ko'ring aka.